O'zlari aytganmi uchrashaylik deb? Mm? O'zlari aytganmi uchrashaylik deb? Ha, siz ham aytgansiz-ku, deng. Siz ham aytgansiz-ku uchrashaylik deb, deng. Taniyman. Tog'a, nima gap? Qayerdaman degdingiz u kuni? Keldingizmi? Moskva-ku. Bitta joyga kirasizmi aytsam? Ana, nima edi? Jahon. Bitta joyga aytsam kirasiz. Zo'r joy. Bilaman, bilaman. Но, menga lekin farqi yo'q. Прямой qo'yaveraman. Anavda nima deydi? Mana kuyuvdi, dog'i qolib ketdi. Buyoqdan yanayam явно ko'rinar ekan. Bu yerda uncha ko'rinmaydi. Bitta предложение bor. O'sha yerga kirib, lekin u yerga faqat pul tiqish kerak. Faqat va yana faqat pul tiqib o'yin o'ynash kerak. Bu Gredini xumoridan chiqib o'yin o'ynaydigan joy. Gredini xumoridan chiqib o'yin o'ynaydigan. Nima o'yinlardan yegan bo'lsangiz, yaxta ko'tarasiz-da. Lekin foydasi yo'q-da. Gredida ha ko'tarib sotsa bo'ladi. Ursa bo'ladi ведущий lar. U yerda даже ведущий lar ham yo'q. Gredi yomon. Men ham kirmay ketuvdim где-то 2,5-3 oy kirmadim-da. Bir hafta oldin kiruvdim. Top 1ga chiqdim o'yinda. Keyin yana 3-4 kundan keyin yana o'ynadim, yana top 1ga chiqdim. Har kirganimda-da. O'zi biladi odamlar, men kirsam, bu qiz hozir top 1ga chiqadi deydi. O'yin o'ynayman u yerda maza qilib. Asablarim buzilgan vaqtlari, nimagadir chalg'ishim kerak vaqti o'yin o'ynayman maza qilib. U yerga 1000 rublga ko'p pul almas beradi-da. Ana shu uchun boyagi yeyish variant emas-da u yerda. По-любому ko'tarib ketasiz. Ko'tarib, ko'p vaqt o'ynab, chalg'ib o'tirasiz. Даже он